Assalomu alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Ishlarimiz davom etyapti. Tiko balonimizga to'rtta Damas'ni заводской balonidan chiroyli qilib o'rnatib berdik. 155 R12S holatlari o'tayam tiniq. Ushbu balonimizni 400 ming so'mga qo'yib, damlab, балансировка xizmatlari bilan o'rnatib berdik. Moshina bozorga olib chiqishar ekan. Chiroyli qilib qo'shtiramiz, ishlarini bitkazib berdik. Holatlari yangidek, nuqtalarigacha turibdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqaga chiqib kelaverasizlar. Arzon narxlarda sifatli qilib ishlaringni bitkazib beramiz. Assortimentlarimiz bor, kelinaveradi. Largo Smartline deganlarga Largo Smartline 12 balonimiz. Katecho deganlarga Alider Ultra Soft, Jayrot, Grilander, Alsezon, Charmxo'd, Largo Arduza, Golden Crown, Imperati.